Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar va hamkasblar. Ushbu 24 tili shitimiz xonadon uchun mo'ljallangan. Hop, asosiy gilamni kirish liniyamiz 216 uz kabel tashalgan. Bunda gilamni avtomatimiz 50 amperli avtomat bo'lib, bundan ikkita dif avtomat va 4 ta 16 tali ashina, ya'ni lampochka avtomatga tarqagan. Dif avtomatdan hop, xonadonda dif avtomatdan 8 ta 25 li avtomatga tarqatilgan, ya'ni birinchi dif avtomat 4 talik 25 li avtomatga, ikkinchi dif avtomat 4 ta 25 li dif avtomatga qo'yildi. Hop, PMSK kabellarimiz TV3 10 li kabel qilindi. Hop, xonadonning montaji 2 ga to'g'ri apun qismida toptildi. Hop, 0 shinalarimiz 3 ga bo'lingan, ya'ni birinchi shinamiz 16 li, ya'ni ashinaga mo'ljallangan 0 shina. İkinci 0 shinamiz birinchi dif avtomatga mo'ljallangan, uchinchi 0 shinamiz ikkinchi dif avtomatga mo'ljallangan. Hurmatli ustozlar va hamkasblar, ushbu shitimizda xato, kamchilik, nuqsonlar bo'lsa, aytsani, ushbu kamchiliklar ustida ishlab o'zimizni yanada rivojlantiramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.